Mana uyingizga ham yetib keldik. Voy, yuring, uyga kiraylik. Bugun o'rtog'im bilan Rossiyaga uchib ketishimiz kerak, kirolmayman. Voy, как раз ketarkansiz. Keyin qachon ko'rishamiz? Yuring uyga. Yuring, yuring, Qo'ysa, ketamiz. Qanaqa bo'larkan? Qanaqa mayli. Ha, O, qayoqlarda yuribsan? 2 soatdan beri telefon qilaman, telefoningni olmaysan. Bugun boradigan joylarimiz borligini bilasanmi? Bo'pti, boryapman. 2 soatdan beri telefon qilaman, telefoningni olmaysan. Bo'pti, ketdik. Hozir keldim-ku. San o'tiring, yurmay qoldi shu. Nima demoqchisan? Hech narsa demoqchi emasman. Ketdik, yur, taksida ketamiz. Aka, ketdik, haydang. Ketdik bo'lmasa. Tushunmadim. Hozir yurib keldim-u. Uzr, bolalar, o'zi yuvinib chiquvmidinglar? Men-ku yuvinib chiquvdim. Men ham. 3 soat taksi kutdik. 3 soat taksi kutdik. Birorta taksi to'xtamadi. Ana endi yuramiz mahalla oralab. Ana, ana so'z isboti. Sen bugun yuvinish tugul, qo'lingni uchini suvga ham tiqmagansan, tushunyapsanmi? Senga qo'shilib meni ham palakat bosdi. Bor, ket. 2 soatdagi aeroportda ko'rishamiz. Bo'pti. Yaxshilab cho'milib kel. Keldim, keldim. Narsalar olib keling, mashinada turibdi, uchamiz. Qayoqqa uchasan? Qayoqqa uchasan? Bugun ertalab yuvinib-yuvinib chiquvmiding? Nega unaqa deyapsan? Reysimiz atmay bo'ldi, shuncha pulga kuydik. To'g'risini ayt. Bugun qanaqa harom ish qilding? To'g'risini aytayim. Nafsim tiyolmadim, kecha. Мы все дальше живем, курим и пьем.